O'zbekiston xalq artisti Tohir Miraliyev olamdan o'tdi. Ko'pgina rollari bilan xalqimiz qalbidan joy olgan aktyor, O'zbekiston xalq artisti Tohir Miraliyev olamdan o'tdi. Bu haqida O'zbek kino xabar berdi. Tohir Miraliyev, Tilla buva, Uchar otlar, Jasur, Arosat, Chavandoz, Armon kabi ko'plab filmlarda rol ijro etgan. Kanalimiz nomidan uning oila a'zolariga chuqur ta'ziya izhor etamiz.